Assalamualaikum. Nama ya. Bugün uyda. Hazır. Ana GoPro. Nop çıktım. Bu anca mayda. Ham. Udobne iken. Aval. Ben bilmeyenman. No. Bilgenman. GoPro hakkıda. Lekin. Brown Mart'ı işletip görmeyenman. Juda ham abzoru katta iken. Lekin telefonum. Mam yaxshi oladi kamerasi. Ko'pincha yo'lda bo'lsam telefonni kameraga masalan olish paytida agar politsiya ko'rib qolsa shtraf berishi mumkin. Juda ham shtraf nima point bilan beriladi. Shunga mana desam bu juda ham udobli ekan. Ushlasa ham nima bo'lmaydi. O'zim ham berib qo'yaman. Qani? Ana ko'plar so'ragan, akaningizni o'zingizni olmaysiz, qandaydir o'zimni olishga nima bo'lmagan. Ko'proq ko'chani olsam deyman, odamlar ko'proq ko'radi. Mana bugun o'zimni olishga nima qildim, hozir bitta joyga boramiz, nima tandirda non qiladi. O'sha yerda o'sha agar ichkarisiga qo'ysa avval o'rtog'im ishlardi u yerda, o'sha restoranni, mayda restoranni kontrol qilardi. Hozir o'rtog'im o'zi restoran ochgan boshqa joydan. Qoldiringlar nima haqida aka, u строительlar haqida gapiring bering degan. Aka taksi haqida bir yozganda qanday bo'ladi? Taksilar haqida. Строительный kompaniyalardan bu yerda o'rtoqlarim bor, katta kompaniyasi bor Manhattanda. U ham o'zimiz o'zbeklardan, u ham 99-yil kelganmidi bu yerga yo 2000-yilmi esimda yo'q. U как mana akam ham bo'ladi, o'rtog'im ham desam bo'ladi. Katta, ну, endi Amerikada katta строй, ну, o'zbeklarning ichidan o'sha bir katta строительный kompaniyalardan biri desam ham bo'ladi. Men bilmayman, endi boshqa строительlarni to'g'risi bilmayman. Men o'sha o'rtog'imdan tashqari ular shu hozir 1-2 3ta obyektlarda ishlayaptilar. Hozir yer sotib olgan shu Brooklyndan. O'shani 7 qavatli qandaydir uylar, uy quryapti. Yaqinda u tayyor bo'ladi uy. Uni keyin sotadilar. Uni ham bir o'zini qanday biznesi. Keyin Manhattanda juda nima ular oti chiqqan yaxshi-yaxshi joylarda ish oladilar. U odam ham o'rtog'im ham akam ham desam bo'ladi. Anchadan beri o'sha 2002-yil kelganimdan beri men u odamni taniyman. Kecha shu uyda birga o'tiruvdik. Juda ham yaxshi inson. Строительный kompaniyasi bugun odam ham yaxshi ishladi. Lekin stroykada bu yerda stroykada ballarimiz ham yomon topishmaydi. Masalan, hozirgi standart shu Amerikada, masalan, Nyu-Yorkda stroykada agar odam ishlasa kuniga $120 boshlaydi. Menimcha oxirgi eshitganim soat 8 dan 5 gacha ishlaysiz. Keyin o'sha shanba yakshanba kunlari dam olish, kim xohlasa ishlaydi, agar nima bo'lsa, ish kerak bo'lsa ishlaydi. Yakshanba kunlari ba'zi joylarda mumkin emas o'zi ishlash, shunga ular ishlamaydi. Endi staj stroykadan staj endi kim nimani biladi? Men to'g'risi hayotimda Amerikaga kelganimdan beri ko'p joylarga ishlaganman, lekin biror marta ham stroykada men ishlamaganman. Bilmayman nega. Ishlamoqchi bo'lganman. Shunaqa momentlar bo'lgan, что men boraman, chiqaman o'sha yoshligim 20-21 yoshda edim. O'sha 2003-yillari
chiqaman, ishlayman degan kunlarim bo'lgan, mani qandaydir chaqirmaganmi, shunaqa bo'lib qolgan. Lekin shuncha juda ham ko'p joylarda ishlaganman. Men bakeryda ishlaganman birinchi kelishim. Undan keyin chiqqanman, bitta joyga borganman, tovoqcha yuvishga, o'sha yerga ishlaganman. Keyin undan keyin moving boshlanib ketganda, o'sha paytda 2002-yillari endi moving, o'sha odamlarni uyini ko'chirish, o'sha paytda o'zbeklar endi bizar ichida, o'zbeklar ichida qandaydir eng zo'r ish edi. O'sha paytda 2002-yillari soatiga ishchilar, oddiy ishchilar $10 olardi. Qanday foreman degani, bu kontrol qilayotgan bala, o'sha balalar uni qo'lida ishlaydi, u aytadi bunday qiling, unday, uni foreman deyiladi movingda. Ular $12 ishlashadi. Bu 2002-yillarni gapi. O'sha paytda soatiga $10, endi 10 soat ishlasa $100 ishlardiz. 2002-yil u juda ham katta pul edi-da endi O'zbekiston uchun, вообще Amerikaga ham yomonmas edi. Keyin yana plus o'sha mana tip deyiladi, tip o'sha choy pulimi, yana plus $30-40 kuningizga o'sha choy pulidan aniq olardingiz har kuni. Men o'sha paytda yosh 20 da edim. Ana shunaqa men tovoqcha yuvish, mana bu yerda evreylarda tovoqchani yuvishga ishlagan paytlarimda ballar kirib kelardi-da endi o'sha moving da ishlayotganman. Birinchi ana shu Amerikaga kelganim, orzu havasim ana shundan bo'lgan. Shunday qo'llarida unday qandaydir taqinchoq, tillolik bo'yinlariga taqinchoq, men endi qandaydir ko'rganman, so'raganman, bu odam kim bo'ladi deb. O'sha paytlarda menga aytganlarki, bu ballar moving da ishlaydi aytganlar. Men o'shanga qarab qanday o'zimga bir sel qo'yganman. O'sha paytda men vaqti keladi hali man deganman o'zimga, ana shular bilan menga ham ishlash nasib qiladi. Lekin men o'shanga juda ham intilganman. Birinchi mana o'sha erishgan narsam, o'sha Amerikaga kelgan paytim, shu birinchi erishgan ish, xohlagan xohish, o'sha odamni ko'rib mani ichimda xohish qandaydir paydo bo'ldi. Chunki u qandaydir bizar soatiga $5, $6 ishlardik. U soatiga уже $12 ishlardi o'sha paytda. И плюс yana shu choy pulisi bor. Men o'shani qandaydir havas bilan uni ko'zi aka qandaysiz so'raganman, u menga aytib bergan, vaqt keladiz, agar kerak bo'lsa bizlar seni chaqiramiz degan. Keyin vaqt o'tgan, men u yerdan u ishxonadan chiqib bitta Coca-Cola, u ham Bakinskiy evreylar, o'shalar meni olib ketgan ishga, yaxshi o'shanda menda yaxshi ish berishardi. Soatimga $9. Ish qilib shu moment bo'ldiki, 2 yil deganda, 1.5-2 yil deganda men o'shalarni qo'liga ishlashni boshlaganman. O'sha moving birinchi ismdan chiqmaydi, birinchi ish chiqqan kuni men necha soatlik ish bo'lgan, 3 soatlikmi ish bo'lgan, qo'limga $50 bergandilar, esimdan chiqmaydi. O'shandan keyin men movingga qiziqganman, yaxshi ishlaganman, harakat qilganman, o'sha xo'jayiniga yoqib qolganman. Deganki, ertaga ham kelsin mayli, bu bola yaxshi ishlaydi, bu bolani yo'qotmaylik. Keyin shu bilan meni postoyanni chaqirib qolishdi o'sha yerda. Men har kuni ishlardim, movingda og'ir ish, to'g'ri, lekin o'sha paytda eng zo'r pul to'layotgan ish o'shandan o'sha edi. Og'ir ishdan to'g'risi men qo'rqmayman, umuman ish bo'lsa bo'ldi menga, men ishlayveraman. Unga farqi yo'q. Menga farqi yo'q demoqchiman. No, o'sha moving menga qandaydir yoqgan, ishlaganman, harakat qilganman. Keyin o'sha formingga qarab havas qilganman, qanday mebellarni yasaydi, qanday mebellarni tuzatadi, o'shani qarab men qiziqganman o'shanga. Odam ichida intilish, harakat, havas bo'lsa, odam shuni o'rganar ekan. Men ishga kelib, pulim olyapman, bo'ldi, menga boshqa qiziqmas deb o'tirsa bo'lmay ekan. Har bitta Amerikada, har bitta joyda o'zini yaxshi ishlab, o'shanga harakat qilsangiz, obязательно Amerika shunaqa davlatki, sizni
mehnatingiz bor, qandaydir talantingiz bor, yo hunaringiz bor, sizni ko'chaga tashlab qo'ymaydi Amerika. Siz obязательно ishingizni topasiz Amerikada. U shunaqa qandaydir bu davlat shunaqa davlat. Hamma sohada ish bor. Любой sohadan ish bor. Shunga men o'shanga havas qilganman. Uni o'shini o'rganishga o'rgatardi u. Ismlari ham Akmal aka, haligacha men u kishi bilan ko'rishib turamiz. Yaxshi odam kishi. O'sha odam o'rgatgan, o'sha qanday sabit mebellarni sabirat qilish, nima qilish. Keyin asta-sekinlik bilan shunaqa moment bo'lganki, o'sha xo'jayinimizni domoti, endi qandaydir domot qizini eri o'zi kompaniya ochgan, shunaqa moving. Kompaniya ochgan i o'sha momentda men qanday desam unga qandaydir formen kerak bo'lgan mebellarga qarash uchun. I o'sha paytda men yosh edim, tilni ham sal yaxshi bilardim. Keyin o'sha meni chaqirgan ishga kelib olasan. O'sha birinchi paytlarida bu endi. O'shandan beri men unga ishlaganman, asta-sekinlik bilan vaqt o'tardi. O'sha men o'sha ishim sohasi bo'yicha juda ham opitni edim, juda ham nimam tajribam katta bo'lib ketdi. Mebellar shunday yasab, terib hammasini nima qilib qo'yardim. Keyin asta-sekinlik bilan o'shanga qiziqibman. Trak olganmiz, bitta o'rtog'im bilan, uning ham ismi Joni edi. O'sha kompaniyani birinchi ismidan chiqmaydi, J&J Line degan kompaniya ochganmiz Amerikada moving trakni olib, o'sha bizlar o'zi kompaniya boshqa kompaniya bilan kontrakt qilib, bizlar o'shalar bilan ishlashni boshlaganmiz. O'sha paytda moving trak olib ishimiz juda ham qandaydir ko'tarilib ketgandi. O'sha kompaniya men ko'p znamenitli odamlarni ko'chirganman. O'sha paytda Amerika shu Jets degan futbolni komandasi bor, o'shan bilan kontraktimiz bor edi. Uni men ko'chirganman, kino aktyorlarini ko'chirganman, chunki o'sha kompaniya menga asta-sekinlik bilan juda ham katta ishlarni ish berishni boshladi. Ishimiz yurishib ketgandi. Keyin o'sha ayni moment ishimni zo'r razgari paytida mani Amerikadan ushlab ketib deport qilib yuborishgan. O'sha 2009-yil o'zimni ishlarim bor edi, o'zimni xatoyim ham bor edi, bitta odam ham mani o'sha paytda sotganmi, aniq chunki ular aniq kelgandi, men sani orqangdan bizlarga telefon bo'ldi, sani orqangdan keldik. O'sha paytda mani dokumentim to'g'risini aytsam yo'q edi. I qandaydir mani deport qilib yuborishgan keyin. O'sha ko'p ana shu ish paytlarida men ko'p narsani havas qilib, mashinani havas qilib olganman. Undan keyin yaxshina mashina minishni havas qilganman. Bitta blogger bor, men bilaman, YouTube'da rus, o'zbek tilini sal nima qilib gapiradi. O'shani videosini ham ba'zi ko'rib turaman. Uni bitta nimasi bor, u boyib ketgan yosh o'zbek bola, Moskvada, Rossiyada, bilmayman, oti ismidan chiqdi. Juda ham boyib ketgan. O'shani ham men ko'rib turaman. Ko'p mana shunaqa videolarni ko'r, uspeshni odamlarni qanday bo'lib ketganini ko'rib turaman. O'shanga o'sha videoda aytganki, men nimaga qimmat mashina olaman dedi. Bilaman, qo'limda pulim yo'q dedi. Biznesim ketyapti, lekin bilaman dedi. Lekin men qimmat mashina olaman dedi. Nima sababdan deb so'rasalaring edi. Odam qanchalik qimmat mashina yo'q, qimmat narsa olsa dedi. Odamni shuncha o'ylantirishga olib boradi dedi. Shuni pulini to'lash, qanday qilib men buni pulini to'layman? Qanday qilib men buni strahovkasini to'layman? O'shanga qarab topayotgan summasidan qarab dedi, kuniga yana ko'proq topishga harakat qiladi dedi. U bu qandaydir formulada, endi menga o'sha narsa, videosi menga o'sha gaplari juda ham yoqgandi. Yaxshi uylarda yashaydi Moskvada, yaxshi uylarni bilib, kim qanaqa biznes qiladi, ko'p mana shunaqa katta-katta biznesmen bilanlar bilan o'tiradi yonida, o'sha o'zbek bola o'zbekchani tak xato qilib gapiradi, rus aralashtirib. Shuni videosini ko'ribman,
qiziqqanman o'sha paytdan. Masalan, yangi yaxshi mashina mina, yaxshi joyda yashash, yaxshi o'zimni biznesim. Bu narsaga erishish menga oson qandaydir bo'lmadi. Men hali to'g'risini aytsam, bu maqtanish emas. Men o'sha ba'zi bir-ikkita odamlar ham yozdi, aka, maqtanyapsizmi, nima-nima. Buni men videolarim maqtanishga olib kelmayapti, olib kelmaydi. Unda videolarimda bironta joyda maqtanish bo'lmagan. Ammo vaqt bu videolarimni yana bir o'tib aytaman. Maqsadi bu videolarni o'zimiz o'zbeklarimiz, nafaqat o'zbekchani tushunaytikon, tojikchani tushunaytikon insonlarga bu videom odam qanchalik yiqilmasin hayotda, qanchalik nima bo'lmasin, oyog'iga turib ketadi. Lekin hammasi o'sha narsa odamni o'ziga bog'liq. Hamma narsa odamni qo'lini o'zini qo'lida. Hamma narsani odam o'zi kontrol qiladi. O'sha bir joyga odam ba'zi bolalar ishlaydi, o'sha ish 10 yillab, 15 yillab bitta joyda ishlaydi. To'g'ri, Xudoga shukr, ishi bor, hammasi yaxshi. Men deyishma demoqchiman, lekin men bir joyda masalan turmayman. Odam harakat qilishi, masalan, orzu havas odam har bitta insonimda bor. Orzu havas. Luboy sizlarda ham bor, hamma odamda orzu havasi bor. Yaxshi joylarga borish keladi, yaxshi joylarni ko'rish keladi, yaxshi ovqatlanish keladi. O'sha ba'zi birlarda shu orzu havas, shu narsalar. Shuni qilish uchun inson harakat qilishi kerak. Qanchalik yiqilmasin, qanchalik hayotda azobni ko'rmasin, harakat qilishi kerak. Shunaqa, lekin ko'p narsani ko'rganman. O'shandan beri, o'shandan keyin qanday o'sha ikkinchi xatolarni qilmaslikka, masalan, tepaga ko'tarilishga, ammo vaqt bir o'zim ko'rgan narsa, o'zimdan bo'lib o'tayotgan narsalarni shu YouTube'ga qo'yishimdan maqsad har bir inson, har bir o'zimiz harakat qilaylik, yomon yo'llarga kirib ketmaylik. Masalan, mana ko'ryapsiz, ko'p juda ham zo'r, malades, kommentariylar, aka havas qildik. Xursand bo'laman. U odam havas qildimi? Uznachit bir narsaga erishadi. Bugun emas, erta emas, baribir uni odam erishadi. U osonlik bilan kim osonlik bilan erishishi mumkin? Kim qiyinlik bilan? Lekin odam havas qilsa, obязательно. Chunki uni ichida qandaydir hasad yo'q odamning ichida, havas bor. Yaxshi odam u, значит, u odam bir ko'rib, tomosha qilib o'rganyapti. Maslahat, men ham video ko'raman, men ham YouTube ko'raman, juda ko'p YouTube ko'raman. Kuniga men 4-5 soatdan YouTube ko'raman. O'sha Mikhail VK, o'sha Moshin Toshit kecha yangi videosi chiqqandi, uni ko'rgandim. David Kamaz, o'sha Dalnaboy, ko'p men ko'raman videolarni. O'shanga o'rganaman qandaydir videodan. Ular aytadi informatsiya, o'sha yerda polezni informatsiyalarni o'zimga bir yozib olaman kalamga. Eslab qolaman. Shu odam qandaydir, men ushbu videolarim sabab maqtanish emas, yana bir bor aytaman. Men maqtanishdaman. Uzoqda u maqtanishlar menga kerak ham emas, unaqa maqtan. Maqsad videoning maqsadi shu bu yomon yo'llarga kirib ketmasdan qandaydir yaxshi ishlar bilan shug'ullansak, bir-birimizga o'rgatsak, bir-birimizni tortsak, bir-birimizga maslahat bersak, men deb men o'ylayman, juda ham yaxshi deb o'ylayman bunaqa narsa. Bir-birini orqasidan kuyib gapirib, mana o'sha kechagi video qo'yganimda o'sha ballar ko'rolmayapti, u bu o'shanga ham bittasi yozgan, o'sha yerda ham borda baribir bunaqa odam bo'lmasdan hayot ham qiziq bo'lmaydi. Menga yozyapti qandaydir nima, siz toshkentlik bilan toshkentliklarni yomonlamoqchi, Samarqand yo'q, unaqa haqida gap bo'lmapti. Endi menga telefon qilgan odamlardan 3-ta 4-tasi toshkentlik edi deganman. Lekin men hech qanaqa, mana toshkentlik o'rtoqlarim bor, men gaplashib turaman, ular zo'r gap
любой нәрседе біздерде ham bor, біздер мен өзімізді ham мақтамаймын, оларды ham yomonlamayman. Hammada bor bu narsa, hamma insonda bor. Qoralarda bor, oqlarda bor, yaxshi yomon. Endi men obsh qilib aytdim, endi shunday bo'ldi, menga ushlar samar, men birontasi yo'q, boshqa joydan menga negativ emas, pozitiv narsa yaxshi qildingiz. Har birta odamni o'zini kallasi bor. Shunga nima desam, men u yerda u videomga hech qanaqa odam ajratmoqchi emasman. Hocam odam agar ajratgan bo'lsa edim, men o'zi samarqandlik, meni tilim tojikcha, tojikcha gapirishim kerak edi. Men chunki O'zbekistonda tug'ilganman, O'zbekcha 14 yil o'qiganman, universitetda o'qiganman, litseyda O'zbekcha o'qiganman. Men bu O'zbekcha gapirishimdan so'ng hamma o'zbeklarimiz tushunsin. Ba'zi birlar ham aytadi, aka tojikcha ham ayting deydi, lekin qandaydir tojikcha gapirib o'tsam ham bo'ladi, lekin o'zbeklarimiz tushunmaydi, chunki asnavnoy maktabda o'zbekcha o'rgangan, asnavnoy uyda o'zbekcha gapiradi. Shunga menga masalan o'zbekcha gapirish qandaydir oson. Men endi bu kanalni ochishmam, shu o'zbeklarimiz, hamma tojikistonlik ballar, ular ham o'zbekcha tushunadi, ular ham aka tojikchada video qiling deganda nohayo harakat qilaman uni ham qandaydir, lekin o'zbekchaga ko'p o'sha odamlar tushunyapti. Bizlarni masalan Samarqanddan kelgan har bitta inson o'zbekchani tushunadi, hammamiz o'zbekchani tushunamiz. Так что shunga men o'zbekcha gapiraman. Millat agar men o'sha aytgan odam siz odam ajratyapsiz deganiga men shu videolarimni o'zbekcha emas, o'zimni tilimda nima qilardim, tojikchada. Lekin men hamma bunaqa men Amerikada ko'p, Amerika menga juda ham ko'p narsani o'rgatgan. Amerika kelsangiz, odam ajrat qilmaysiz. Odam ajratishni bunga statya bor Amerikada odamni ajratishga. Oq demaysiz, qora demaysiz, masalan, u sizni Amerika agar shu oldindan 10 yil, 15 yil kelgan odamlarni masalan bilsangiz, Amerika shu narsaga o'rgatadiki, to'g'ri so'zlashga, to'g'ri odam bo'lishga. Men Amerika oilasida yashaganman, men o'shandan beri qanday Amerika oilasiga kirganimda ular meni o'z bolasidek ko'rgandi. Esimdan chiqmaydi, o'z bolasidek. Bu har birta o'shanda meni xayollarim boshqa nimaga, ular to'g'ri gapirishga o'rgatardi. Qandaydir to'g'ri gaplarni gapirardi. O'shalardan o'rganganman. Masalan, hech qanaqa men kim o'ylasa, odam ashi yo'q, unda xato bo'ladi. Men hech kimni, hammani hurmat qilaman. Hammaga maslahat beraman, vaqtim hammaga javob bera olmasam ham, chunki harakat qilaman javob berishga. Obshiy. Shunga bu hamma videolarimning maqsadi shundan iborat. Ko'p gapirib yubordim, hamcha 25 minut bo'lib ketibdi. Maqsadi yiqilib tushsadan kim qayerda bo'lmasin, Turkiyadan mana Germaniyada odamlar bor ekan. Turkiyadan salom, Rossiya, Qozog'iston, shunaqa davlatlardan aka bu yerdan salom, u yerdan salom. Qayerda bo'lmasak hamda qayerda o'sha insonlar bo'lmasa, harakat qilsa, o'sha niyat qilsa, shu kelaman biron kun erishaman. Albatta, albatta men bilaman u erishadi o'sha narsalarga. Chunki harakat agar to'xtab qolsangiz, konechno erishmaysiz. Chunki sizga hech kim harakat qilmaydi. Men agar boshidan o'sha deportdan keyingi bo'lgan voqealarni hali aytib berib, qanday kelib qolganlarimni aytib bersam, mana haligacha o'rtoqlarim bor hayron qolishadi. Hayron qanday deyiladi? Bu bo'lmaydigan narsani sen qilding dedi. Hayot невозможно это dedi. Sen qilgan narsang bu nirealni o'ylab bo'lmaydigan darajada men nima qilganda, qandaydir harakat qilganman. Ammo vaqt ichimda shu Samarqandda yurardim. Deportdan keyin men stressda qandaydir bo'lib, qanday turardim, o'ylardim, lekin faqat harakatim bor edi. Ammo vaqt harakatim bor edi.
erishaman deb turardim. Baribir qaytib boraman, o'sha o'zimni oldimga qilgan planlarimga erishaman degandim. Shunga mana vaqtlar o'tdi, qancha nimalar bo'ldi. O'sha o'zimni oldimda, lekin u vaqt 1 yil bo'lmadi, 2 yil bo'lmadi. 6 yilni tugatdim. Men o'sha kelganimda 2009-2015 qaytib keldim. 2009 bo'lgan bo'lsam, u narsalar O'zbekistonda ham boshqa problemalar bo'ldi. Uni endi aytishni manimcha keyinroq mumkin aytaman. Qanaqa problemalar o'sha bizlarda hali ham o'sha korrupsiya, hali ham o'sha, короче, uni qay gapirish nojoyi ham bo'lmasa kerak. Shunga hammamiz harakat qilishimiz kerak. Yaxshi yo'lga borishimiz kerak. Yomon yo'llardan masalan kirib ketmasdan shu videolarni ko'rib, havas qilib odam o'zgarsin deyman-da. Odam pog'onasi ko'tarilsin. Birni pog'onadan ikkinchi pog'onaga. Videolarimiz sabablari ham shu. Shunga men keldim, mana bu yerda mana shu ko'rsataman. O'zbekiston degan nima bor? Mana shu yerda o'rtog'im ishlardi. Bu sali uni xo'jayini nima Queensda turadi, yevrey, buxorolik. Bunga o'rtog'imga muncha e'tibor bermay qo'ydi. Bu buni qandaydir bu yerdan ketib o'zi restoran ochdi. Uni shu yerda, uni yerda yana bittasi bor. O'sha yerdan ikkinchisi u yerda non qiladi bu yerga. O'z ko'ramiz. Agar svejiy non bo'lsa, olishim kerak o'rtog'imga. Mana bu restoranning ichi. Takoy maydaroq joy. Muzika, Munisa Rizayeva mana muzikasi bor. Здравствуйте. Мне нужно этот лепёшки. Да. Снимаете меня? Да, вас снимаю. Все, вы в Ютубе теперь будете. Наконец. Наконец там. Уже столько я ждала своего часа сразу. Во, вот я пришел. Как работа? Нормально? Научу одну? Не, мне надо сейчас я включу.